Barcha professional sport turlari ichida UFC oktagonidan qadrliroq yo'qdir. Kimki kanvasga ko'tarilar ekan, taqdirini o'z qo'liga oladi. G'oliblik har kimga nasib qilishi mumkin va g'oliblik bu hamma narsadan ustundir. Salom UFC fanatlari, UFC va MMA olamining eng so'nggi va eng qiziqarli xabar va lavhalarini sizlarga yetkazishda davom etar ekanmiz. Yangi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiya yozuviga bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang va faqat videolarimiz yoqqandagina munosib baho bering. Do'stlar, bugungi dasturimizda Dustin Poirier'ning 28-iyun tongida bo'lib o'tadigan jangi va uni raqibi Dan Hooker haqida va UFC tomonidan Dustin Poirier jangidan bir kun oldin Forrest Griffin mukofoti bilan taqdirlangan haqida ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Forrest Griffin mukofoti nima uchun aynan Dustinga berilganligini bilish uchun videoni oxirigacha kuzatib boring. Hozir esa uni raqibi Dan Hooker haqida ma'lumotlarni aytib o'tsam. Dan Hooker Yangi Zelandiyalik sportchi, 1990-yilda Yangi Zelandiyaning Auckland shahrida tug'ilgan. Bo'yni uzunligi 1.83 m, vazni og'irligi 70 kg, qo'llarini uzunligi 1.91 m. Komandasini nomi City Kickboxing. Professional faoliyatini 2009-yildan boshlagan. Faoliyati davomida 28 ta jang o'tkazgan bo'lib, 20 marotaba g'oliblikni qo'lga kiritgan, 10 marotaba nokaut evaziga bo'lsa, 7 marotaba taslim qilish bilan 3 marotaba hakamlarning qarori bilan qo'li baland kelgan. UFC tashkiloti bilan 2014-yilda shartnomani imzolagan va debyut jangida muddatdan ilgari g'alabani qo'lga kiritgan. Debyut jangida o'zini ajoyib tarzda ko'rsata olgan Dan Hooker shu yilning o'zidayoq, ya'ni 2014-yilda Yaponiyada bo'lgan musobaqada hakamlarning qarori bilan Maxima Blankoga imkoniyatni boy bergan. 2015-yilda Yaponiyalik Honsu Hyokyo'ni nokautga uchratgan bo'lsa, Jason Knight'ga yutqazgan ochkolar hisobi bilan. 2017-yilda yengil vaznga ko'tarilib, Rosa Peruzonani nokautga uchratganligi uchun bonusga sazovor bo'lgan va Mark Diakezi ustidan muddatdan ilgari g'alaba qozongan. 2018-yilga kelib, ikki g'alabani nokaut evaziga qo'lga kiritgan. Bulardan, ya'ni ishtirokchilardan sobiq chempion Tyron Woodley'ni ustidan g'alaba qozongan Gilbert Burns bo'lsa, yana biri Jim Miller bo'lgan, lekin g'alabalarni seriyasi Edson Barboza tomonidan to'xtatilgan. 2019-yilda esa James Wickerni nokautga uchratib, yana bir bonusni qo'lga kiritgan. Ana endi do'stlar, Dustin Poirier olgan mukofot haqida gaplashib o'tamiz. UFC'ning yengil vaznida sobiq vaqtinchalik chempioni Dustin Poirier UFC tarixida birinchi marta bo'lgan Forrest Griffin mukofoti bilan taqdirlandi. Endilikda har yili o'z ijtimoiy va xayriya faoliyati bilan ajralib turadigan jangchilar mukofotlanadi Forrest Griffin mukofoti bilan. Va uning g'olibini UFC prezidenti Dana White shaxsan o'zi tanlashini aytgan. Shuningdek, UFC shon-sharaf zalining a'zosi Forrest Griffin ham ushbu voqeani sharhlab, keyingi so'zlarini aytgan. Dustin ajoyib sportchi, lekin bundan ham muhimi u ajoyib inson. Dustin qiynalgan odamlarga yordam berish uchun ko'p harakatlarni qilgan. U kabi odamlar sport bilan shug'ullanayotganligidan xursandman, chunki bizni sportimizni munosib tarzda namoyish etadi. Vaqtlar o'tib, u o'zi qilgan ishlaridan faxrlanadi va bu mukofotga Dustindan loyiqroq nomzodni topa olmadik degan sobiq UFC jangchisi 40 yoshli Forrest Griffin. Do'stlar, bugungi siz uchun yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Do'stlar, agar har kuni video chiqarishimizni istasangiz, bizni qo'llab-quvvatlang. Imkon qadar shu mana shu like bosing, comment yozing. 1000 ta bo'lganimizcha xatyaba yordam bersangiz, do'stlar, xudo xolisa biz har kuni video chiqaramiz. Xabarlar juda ham ko'p. Mana misol uchun bugun ham Nigano haqida xabar bor. Oxirgi xabar, so'nggi xabar. Yana shu o'zini oldingi ishga qaytganligi haqida. Shuning uchun do'stlar, agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Pastdagi o'ng tarafingizda turgan, ya'ni ekraningizni o'ng tarafida turgan podpisatsiya yozuviga bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying va sizga xudo xolosa har bir chiqargan videomiz yetib boradi. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Keyingi videolarimiz orqali ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.